Xovos tumanining olis hududlaridan biri Oqchangal mahallasida obodxonadon, obodko'cha, obodmahalla mezonlari asosida aholi turmush darajasini oshirish, ularning munosib hayot kechirishi uchun zarur sharoitlarni yaratishga qaratilgan kompleks yondashuv asosida ulkan hajmdagi qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib, mazkur mahalla qiyofasi tubdan yangilanmoqda. Bugungi kunda mahalladagi asosiy ko'chalarning 1,5 km qismi asfaltlandi. Qolgan 3,6 km yo'llarni ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Bundan tashqari Xovos tumanining Qahramon, Husnobod va Bo'ston mahallalaridan o'tuvchi mahalliy ahamiyatdagi 4K667 avtomobil yo'lining 4-chi kilometrlari oralig'iga ham asfalt qoplamasi yotqizildi. Tuman yo'llaridan foydalanish unitar korxonasi Oqchangal mahallasida ta'mirlash ishlarini olib boryapmiz. Biz Oqchangal mahallasida 3700 metr ta'mirlashimiz kerak edi. Shundan 1344 metri ta'mirlanib bo'ldi. 1344 metr yo'lga asfalt yotqizildi. 444 metr yo'lga to'shama shag'al yoyildi. Shuningdek, mahalla fuqarolar yig'inining yangitdan barpo etilayotgan ma'muriy binosi hamda hudud markazida joylashgan amfiteatr inshooti qurilishi ishlari ham yakuniga yetish arafasida. Bizning Oqchangal mahallamiz Xovos markazidan 30 km uzoqlikda joylashgan. Biz Xovos markaziga borganimizda bizning ham mahallamiz mana shunday chiroyli bo'lishini, mana shunday chiroyli uylar qurishini biz ham orzu qilar edik. Borib havas qilardik. Mana Xudoga shukr Oqchangal mahallamizda ham juda ko'p prezidentimizga rahmat, juda ko'p ishlar bo'lyapti. Shahardagi barcha sharoitlar bizning qishlog'imizda olib kelishdi. Svendimiz bor, suvimiz bor, yo'llarimiz asfalt bo'ldi. Eng asosiysi bolalarimiz amfiteatr qurildi. 11 ta kam ta'minlangan xonadonlarning uylari ta'mirlanib, yangitdan qilib berildi. Mana mahallamiz, Oqchangal mahallamiz shaharda qanday sharoitlar bo'lsa, barchasi mujassam bo'ldi. Bizga mana shunday sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizga rahmat. Bizga yaratilgan mana shu shart-sharoitlardan unumli foydalanib, sirab avaylashimiz kerak. Bugun Sirdaryo viloyatining qaysi bir hududida bo'lmang, bir-biridan obod mahalla va qo'rg'onlarga ko'zingiz tushadi. Bunyodkorlik ishlarining ko'lami esa yanada keng. Demak, obod manzillar soni yanada ortadi.